Biz baribir seni zamoningga o'xsholmaymiz. Mana masalan, ilgari 10 metr mato bitta ayolga kiyim bo'lgan, to'g'rimi? Ammo bizni davrga kelib 1 metr mato bitta ayolga oshiqchalik qilyapti. Kim uchun harakat qilyapman o'zi? Bir kunlik kayf safosi uchun yashaydiganlar uchunmi? Yoki o'z vatan madhiyasini bilmaydiganlar uchunmi? Yoki vataningda urush bo'lsa, qayerda qolarding desa, chetga qochib ketardim deydiganlar uchunmi? Mana shu oxirgi zamoni yaqinlashgan sari joy namozini narxini oshiradigan insonlar uchunmi? Kim uchun o'zi? Charchadim ochig'i. Xullas, gapimni eshit. To'g'ri, o'z zamoningdan norozidursan. Lekin menchi? Bizchi? Otam mana shu sizni kelajagingiz uchun urushga ketgan. Akam ham. Yoshim hali 18 ga to'lmagan bo'lsa ham, oilamga bosh bo'lib qoldim. Xo'sh, mana shu go'zal kelajagingiz uchunmidi? Mana shu uchunmidi hammasi? Bu savollarimga kim javob beradi? Ah, menga qara, o'zligingizni unutyapsiz. Qandaydir Yevropa dedingiz, Yevropa dedingiz, madaniyatini olib kirdingiz, ta'limotini olib kirdingiz. Qandaydir o'z g'usulini bilmaganlarni. Mayli, o'zingiz bilarsiz balki. Yaxshi bo'lar hammasi.